Assalomu alaykum. Bitta savol. Gaplashadigan yigitingiz bormi? Bor. Bor. Qarang, bitta секретный savol. Yuzingizni bijir-bijir qo'yib yuboraman baribir. Nechta bolalar bilan gaplashasiz? Ana yuzimni yashirasizmi? Yashiraman 100%. Uchta. У вас есть парень? Да. А, если не секрет, сколько? Два. Ikkita. Nechta bola bilan gaplashasiz? Sochimdan ko'p oshig'im bo'lgan. Shu beshta bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Gaplashadigan qizingiz bormi? Bor. Nechta? Bitta. Sir bo'lmasa, nechta? Gaplashadigan qizingiz bormi? Да, bor. Nechta? Bitta. Gaplashadigan qizingiz bormi? Да, bor. Nechta bor? Bitta. Bitta, серьезный. Qarang, hozir qizlar ikkita, uchta gaplashyapti-da kamida. Ha, siz nega gaplashmaysiz? От души bittasini yaxshi ko'rish kerak-da.